Aholi sog'ligini mustahkamlash, kelib chiqishi mumkin bo'lgan kasalliklarni erta aniqlash va oldini olish, salomatlikni doimiy nazoratdan o'tkazish kabi maqsadlarda ovul va mahallalarda sayyor tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. Qolaversa, bunday tadbirlar davomida fuqarolarning tibbiy madaniyati oshirilib, ular o'rtasida sog'lom turmush tarzi tamoyillari keng targ'ib qilinmoqda. 19 sentyabr kuni Amudaryo tumanining Toshyob ovulida ham tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i 4 sektor rahbari tashabbusi bilan hudud aholisi uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Tibbiy ko'rikka tuman tibbiyot birlashmasining tibbiy xodimlari, ko'p tarmoqli poliklinikaning tor doiradagi mutaxassislari jalb qilindi. Toshyob ovuli hududida 596 ta xonadonda 3505 nafar aholi istiqomat qiladi. Shu kuni hududdagi temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftariga kiritilganlar, nogiron dispanser nazoratida turgan surunkali kasallik bilan ro'yxatda turuvchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazishga alohida e'tibor qaratildi. Ko'rik davomida aholining 125 nafari UZI, EKG uskunalari, 132 nafari klinik laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazilib, natijalari ma'lum qilindi. Undan tashqari 3 xonadondagi 4 guruhga mansub uyda yotib qolgan nogironligi bo'lgan shaxslarning uylariga tor doiradagi mutaxassislar va 4 sektor a'zolari tashrif buyurib, holidan xabar oldi va bemorlar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Tibbiy ko'riklar natijasida bemorlarning 2 nafariga birlashma shifokorlarining jarrohlik bo'yicha maslahat berildi. 95 nafar 3 guruhga mansub D nazoratda turgan bemorlarga ambulator davo muolajalari berilib, oilaviy poliklinika hisobidan dori-darmonlar bilan ta'minlandi. Shuningdek, 5 nafar bemor sog'lom turmush tarzi va to'g'ri ovqatlanish tartibi bo'yicha keng tushunchalarga ega bo'lishdi. Ko'rik natijalarga ko'ra, qandli diabet kasalligiga gumon qilingan 1 nafar bemorga endokrinolog shifokor tavsiyalari berildi. Yurak qon tomir kasalligi bo'lgan 15 nafar bemorga, teri tanosil kasalliklari bo'lgan 1 nafar, lor kasalliklari bo'lgan 1 nafar bemorga ambulator sharoitida davolanish buyurildi. Undan tashqari miopiya kasalligiga chalingan 5 nafar bemorga mos ko'zoynaklar tavsiya qilindi. Turli xil kasalliklar aniqlangan 102 nafar bemorga ambulator muolajalar berildi. Tibbiy ko'rik davomida 70 yoshdan oshgan 74 nafar nuroniylarga kalsiy D3 tabletkasi, tug'ish yoshidagi 927 nafar ayollarga folik kislotasi tarqatildi. Shu bilan birga tibbiy ko'rikka jalb qilingan aholiga tuman tibbiyot birlashmasining salomatlik bo'limi shifokorlari tomonidan shaxsiy gigiyenaga rioya qilish va sog'lom turmush tarzi, jismoniy faollik, to'g'ri ovqatlanish tamoyillari to'g'risida suhbatlar o'tkazildi hamda mavzuga oid bukletlar tarqatildi. Toshyob ovulida 4 sektor tashabbusi bilan tuman tibbiyot birlashmasi tibbiyot xodimlari ishtirokida tashkil etilgan tibbiy ko'rikdan hudud aholisi juda mamnun bo'lishdi. Salomatliklarini nazorat qilib, kasalliklarning oldini olishga imkoniyat yaratib bergan tashabbuskorlarga o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. Yoshlarning sportga bo'lgan havas va intilishlarini oshirish, ularni ommaviy sportga jalb etish orqali sog'lom turmush ko'nikmalarini shakllantirish, umidli sportchilarni tanlab olish va ularning mahorat ko'nikmalarini rivojlantirish maqsadida umumta'lim maktab o'quvchilari o'rtasida har yili Umid Nihollari sport musobaqalarini o'tkazish yaxshi an'anaga aylandi. Umid Nihollari 2022 sport musobaqalari Amudaryo tumanida ham zo'r uyushqoqlik bilan o'tkazildi. 3 bosqichli Umid Nihollari 2022 sport musobaqasining Qoraqalpog'iston Respublikasi final bosqichida Amudaryolik o'quvchi yoshlar sportning basketbol, gandbol, gimnastika, yengil atletika, kurash, shaxmat turlari bo'yicha ishtirok etishib, yuqori natijalarni qo'lga kiritdi. Sportning shaxmat turi bo'yicha 13 yoshgacha bo'lgan o'smir qizlar o'rtasida 3-chi o'rinni egallagan 69-chi sonli maktab o'quvchisi Xolidaxon Otajonovaning sportdagi bu yutug'i nafaqat oila a'zolari, balki 69-chi sonli maktab pedagogika jamoasi, ustozlari va maktabdoshlarga ham cheksiz quvonch bag'ishladi. Maktabda o'tkazilgan g'olib sportchini taqdirlash marosimida yosh sportchining ustozlari, maktabdosh do'stlari so'zga chiqishib, mamlakatimizda, qolaversa tumanimizda bolalar sportini rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida mamnuniyat bilan so'z yuritdilar. Ayni paytda 69-chi sonli umumta'lim maktabida o'quvchi yoshlarning ilm asoslarini chuqur o'zlashtirishi, o'zlari xohlagan fan yo'nalishlari bo'yicha qo'shimcha dars mashg'ulotlarida ishtirok etishlari
turlari, sportning olimpiada turlari bo'yicha shug'ullanishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratilib, to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilganini, bu esa ta'lim-tarbiya sohasida yuqori natijalarga erishish uchun zarur imkoniyat ekanligini ta'kidladilar. O'z navbatida yosh shaxmatchi Xolidaxon Otajonovaga kelajakda kuchli shaxmatchi bo'lib yetishishida omad tiladilar. Taqdirlash marosimida Xolida Otajonovaga g'oliblik diplomi, sport formasi jamlanmasi va velosiped topshirildi. Bundan tashqari sportning basketbol turi bo'yicha Amudaryo tumanidagi 33 va 52 sonli maktablar terma jamoalari o'smirlar o'rtasida faxrli birinchi o'rinni egalladi. 100 metrga yugurishda o'smirlar o'rtasida birinchi maktab o'quvchisi Sardor Rahimov ham mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi. Estafetali yugurish va kurash bo'yicha musobaqalarda ham amudaryolik o'quvchi yoshlar yuqori natijalarga erishdi. Mazkur final musobaqalarda g'olib va sovrindor bo'lgan har bir yosh sportchiga sport liboslari jamlanmasi, birinchi o'ringa noutbuk, ikkinchi o'ringa televizor va uchinchi o'ringa velosiped sovg'a qilindi. Shuni alohida qayd etish kerakki, Umid Nihollari 2022 sport musobaqalarida sovrindor bo'lgan o'quvchilarga ta'lim berayotgan 7 nafar jismoniy tarbiya fan o'qituvchilariga ham sport libosi jamlanmasi va sport sumkasi sovg'a qilindi. Quvonarlisi shundaki, Umid Nihollari 2022 sport musobaqasining Qoraqalpog'iston final bosqichida amudaryolik sportchi o'quvchilar 14 ta oltin, 21 ta kumush va 20 ta bronza medal, jami 55 ta medal bilan umumjamoa hisobida faxrli ikkinchi o'rinni egalladilar. Sentyabr kuni Amudaryo tumani hokimligining katta majlislar zalida Senatning yalpi majlisida ko'rib chiqilgan masalalar, muhokama qilingan qonun loyihalarining mazmun mohiyatini tushuntirish va jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yish bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari senator Batir Matmuratov, tuman hokimi o'rinbosari Go'zal Soburova, tumandan saylangan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, xalq deputatlari, tuman kengashi deputatlari, sektor rahbarlari, fuqarolar yig'inlari raislari hamda tegishli korxona va tashkilotlar rahbarlari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev ochdi va olib bordi. Dastlab senator Batir Matmuratov 15-16 sentyabr kunlari Samarqand shahrida bo'lib o'tgan Shanghay hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammiti haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Sammit davomida muhtaram prezidentimiz tomonidan bildirilgan takliflar, davlat rahbarlari bilan olib borilgan muzokaralar hamda muhim strategik ahamiyatga ega shartnomalarning imzolanishi mamlakatimiz taraqqiyotida nihoyatda muhim o'rin tutishi ta'kidlandi. Shundan so'ng senator yalpi majlis davomida ko'rib chiqilgan qonun hujjatlari yuzasidan ma'ruza qildi. Yig'ilishda elektron tijorat to'g'risidagi va elektron raqamli imzo to'g'risidagi qonun loyihalarining mazmun mohiyati yuzasidan tuman davlat xizmatlari markazi mutaxassisi Bobur Qadamovning ma'ruzasi tinglandi. Qayd etilganidek, mamlakatimizda so'nggi 5 yilda elektron tijorat sohasida yalpi ishlab chiqarish hajmi 48 barobarga oshib, 1.1 trillion so'mni tashkil qilmoqda. Lekin elektron tijorat to'g'risidagi 2015 yilda qabul qilingan amaldagi qonun ishlab chiqilgan davrda bu imkoniyatlar yetarli darajada rivojlanmagan edi. Yangi tahrirdagi elektron tijorat to'g'risidagi qonun raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan maqsadlar asosida ishlab chiqilgan bo'lib, unda elektron shartnomalarni tuzish aniq tartibi belgilanmoqda. Jumladan elektron hujjatlarning yuridik kuchi, ofertaga qo'yiladigan talablar, elektron hujjatlarni saqlash xususiyatlari, elektron bitimni amalga oshirish tartibi hamda elektron shartnomalarni tuzish shartlari huquqiy jihatdan mustahkamlab qo'yilmoqda. Qonun loyihasi senatorlar tomonidan ma'qullangan. Shuningdek, yig'ilishda elektron raqamli imzo to'g'risidagi qonun loyihasi bo'yicha ham keng tarzda tushuntirishlar berildi. Aytish kerakki, yil sayin internet tarmoqlari orqali masofadan, ya'ni onlayn xizmatlar ko'rsatish rivojlanmoqda. Ayniqsa jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan elektron hujjat aylanishi ortib borayotgani tufayli elektron raqamli imzodan foydalanish ommalashdi. Elektron raqamli imzo to'g'risidagi qonun 2003 yilda qabul qilingan bo'lsa ham, tobora rivojlanib borayotgan axborot asrida mazkur qonunga qator o'zgartirishlar kiritish kerakligini taqozo qildi va qonun yangi tahrirda ishlab chiqildi. Mazkur qonun loyihasi ham senatorlar tomonidan ma'qullangan. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi
Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasining mazmun mohiyati haqida tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Jamaliddin Yusupov keng turda tushuntirish berib o'tdi. Sir emaski, oxirgi paytlarda elektron to'lov vositalari yoki masofaviy xizmat ko'rsatish tizimlaridan foydalanib, o'zgalar mulkini talon-toroj qilish, firibgarlik, o'g'irlik jinoyatlari ko'p sodir etilmoqda. Shu boisdan ushbu qonun bilan bunday turdagi jinoyatlar uchun jazo og'irlashtirilmoqda. Endilikda axborot tizimlariga noqonuniy kirib va ulardan foydalanib sodir etilgan firibgarlik jinoyati uchun bazaviy hisoblash miqdorining 300 baravardan 400 baravargacha jarima to'lanadi. Hozir bu miqdor 100 dan 300 baravar gacha edi. Yoki amaldagi normaga ko'ra ushbu jinoyat uchun 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan bo'lsa, endilikda bu muddat 5 yildan 8 yilgacha etib qat'iy belgilanmoqda. Yig'ilishda fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonun loyihasi bilan Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi tuman bo'limi boshlig'i Qadam Ismoilov tanishtirdi. Qonun bilan 2023 yilning 1 yanvaridan pensiyani hisob-kitob qilish uchun ish haqining maksimal miqdori pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 10 baravardan 12 barobarga oshirish nazarda tutilyapti. Qonunchilikka kiritilayotgan o'zgartirishga muvofiq 2023 yil 1 yanvardan boshlab fuqarolarga pensiyani hisob-kitob qilish uchun inobatga olinadigan o'rtacha oylik ish haqi pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 12 baravardan ortiq bo'lmagan, ya'ni 3 million 888 ming so'm miqdoridagi o'rtacha oylik ish haqidan hisobga olinishi belgilangan. Natijada 352 ming nafar fuqaroning pensiya miqdori qayta hisob-kitob qilinib, o'rtacha oylik pensiya miqdori 400 ming so'mgacha oshadi. Yig'ilish davomida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan mutasaddilarga murojaat qilib, tegishlicha javoblar oldi. Yig'ilish yakunida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputati Sanobar Xo'jamurotova kun tartibida ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan o'z fikr-mulohazalarini bildirdi hamda barcha deputatlarni qabul qilinayotgan qonun hujjatlari va jamiyatimizdagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy yangiliklarni keng aholi qatlamiga yetkazishda yanada faol bo'lishga chaqirdi. Yig'ilishdan so'ng senator Batir Matmuratov mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi binosida fuqarolar bilan uchrashib, ularning muammo va takliflarini tingladi. Kuyko'pir ovulida istiqomat qiluvchi Qurbonoy Matkarimova turmush o'rtog'ining bemorligini va Toshkent shahrida o'tkaziladigan operatsiya hamda dori-darmonlari uchun amaliy yordam berilishini so'rab murojaat qildi. Ushbu murojaat qisqa muddatda ijobiy hal qilinishiga kelishib olindi. Shuningdek, Chordara mahallasida yashovchi Bahrom Sobirov mahallasining Maxtumquli ko'chasiga asfalt qoplamasini yotqizish hamda 3-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotiga qorovul bo'lib ishga joylashishda amaliy yordam so'radi. Qabul davomida Bobur ovulda istiqomat qiluvchi fuqaro Shavkat Tajiyev o'g'li Akbar Habibullayevning yuragini operatsiya qildirish uchun order berilishini so'radi. Murojaat shu yerning o'zida ijobiy hal qilindi. Qabulga faqat muammoli fuqarolar emas, balki muammolari tuman xalq qabulxonasi tomonidan ijobiy hal qilingan fuqarolardan Umida Tajiboyeva hamda Yulduz Abdullayevalar ham kelib, doimiy ishga joylashganligi uchun mas'ullarga minnatdorchilik bildirishdi. Senator qabulga kelgan hech bir fuqaroning murojaati e'tibordan chetda qolmadi. Har bir murojaat imkon qadar ijobiy yechim topishi ta'kidlandi. Mamlakatimizda oilalarni kambag'allikdan chiqarish, ijtimoiy ahvoli hamda turmush sharoiti og'ir bo'lgan oilalarni doimiy ish o'rni va daromad manbai bilan ta'minlash, nogironligi bo'lgan hamda yakka-yu yolg'iz keksalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan temir daftarga kiritilgan oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, yashash sharoitini yaxshilash bo'yicha davlatimiz tomonidan moddiy yordamlar, imtiyozlar, qulayliklar joriy qilingan. Shu bilan birga oilalarning mehnatga layoqatli a'zolari ish bilan ta'minlanib, kambag'allikdan chiqarish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Senator Batir Matmuratov tumandagi temir daftar ro'yxatida turgan bir nechta oilalar holidan xabar oldi. U tuman hokimi o'rinbosari va hokimlik mas'ullari hamrohligida Durunki mahallasida istiqomat qiluvchi yakka yolg'iz ayol Rano Kenjaboyevaning xonadonida bo'lib, yashash ahvoli va oilaviy sharoiti bilan tanishdi. Senator fuqaro bilan samimiy suhbatlashib, xonadon egasiga un va yog' mahsulotlarini topshirdi. Shundan so'ng senator Beruniy mahallasida istiqomat qiluvchi yakka yolg'iz Regina Yakubovaning xonadoniga ham tashrif buyurib, yashash sharoitini ko'zdan kechirdi. Ushbu fuqaro bilan ham suhbatlashib, un va yog' mahsulotlari topshirildi. Oh, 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 oh
Mamlakatimizda fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalasiga doimiy e'tibor qaratib kelinmoqda. Bu borada byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasining Amudaryo tuman bo'limi tomonidan ham tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bo'lim xodimlari qonun hujjatlarida belgilangan tartibda fuqarolarning davlat pensiya ta'minotini tashkil etish, fuqarolarga pensiyalar, ijtimoiy nafaqalar, kompensatsiya to'lovlari va boshqa to'lovlarni tayinlash, pensiyalar va boshqa to'lovlar miqdorlarining qayta hisoblab chiqilishini ta'minlash ishlarini sifatli tarzda amalga oshirib kelmoqda. Shuningdek, tuman miqyosida pensiyalar va boshqa to'lovlarni to'liq hajmda moliyalashtirish va to'lanishini tashkil etish, ular bo'yicha hisob va hisobotni yuritish ham mazkur bo'lim xodimlarining zimmasiga yuklatilgan. Bugungi kunda bo'limda 21 ta shtat birligi mavjud bo'lib, shundan pensiya, nafaqa va boshqa to'lovlarni tayinlash, qayta hisoblash hamda to'lovlarni tashkil qilish shobasida 11 nafar xodim, ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali davlat ijtimoiy xizmatlari va yordamini taqdim etish shobasida 5 nafar xodim faoliyat yuritib kelmoqda. Amudaryo tumani bo'yicha 2022 yil 1-sentyabr holatiga pensiya va nafaqa oluvchilar soni 25332 nafarni tashkil qiladi. Joriy yilning yanvar-sentyabr oyi larda ularga jami 193.1 milliard so'mlik pensiya va nafaqalar to'lab berildi. Mazkur shaxslarning 18515 nafari yoshga doir, 2654 nafari nogironlik, 1141 nafari boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oluvchi pensioner, 3022 nafari zarur mehnat stajiga ega bo'lmagan ijtimoiy nafaqa oluvchi fuqarolardir. Shuningdek, bo'lim mutaxassislari tomonidan oyma-oy to'langan pensiya va ijtimoiy nafaqalarning o'z vaqtida va to'liq to'lanishi yuzasidan doimiy monitoring ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, mahallalar mas'ul xodimlari tomonidan kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordamlar tayinlash bo'yicha taqdim etilgan hujjatlar ham o'rganilib, belgilangan tartibda moliyalashtirilmoqda. Ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali joriy yil 1-sentyabr holatiga jami 22496 ta kam ta'minlangan oilalarning 21206 tasiga bolalar nafaqasi, 1290 tasiga moddiy yordam pullari tayinlandi va ularga 9 oy davomida jami 83.8 milliard so'm to'landi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 4-maydagi fuqarolarga davlat pensiyalarini yetkazish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq, byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasining Amudaryo tuman bo'limida ham 2022 yilning 1-iyulidan boshlab davlat pensiyalarini fuqarolarning faqat pasport yoki identifikatsiya ID kartasi orqali tayinlash tartibi yo'lga qo'yildi. Joriy yilning 1-iyulidan 1-sentyabrga qadar 256 nafar fuqarolarga pensiya va nafaqalar mazkur tartib asosida tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tuman bo'limi xodimlari aholini ijtimoiy himoya qilish borasida o'rnatilgan tartib-taomillar va qoidalarga qat'iy rioya qilgan holda samarali faoliyat yuritib, aholiga beminnat xizmat ko'rsatmoqdalar.